Yo, bolalar, hammaga salom do'stlar. Siz bilan Yahyobek Uz kanali bo'lyapti do'stlar. Yangi server ochilgan, IP'sini mana shu yerga yozib qo'yaman. Xo'sh do'stlar, ya'ni yangi server ancha oldin ochilgan. Mayli, yangi server va xullas, bu server vibe bo'ldi. Ya'ni judayam chiroyli bo'ldi. Mana rost deb mayli. Mana do'stlar, что ping yo'q. Xo'sh, warplar ham bor. Maza qilib o'ynashingiz mumkin. Yangi server, mana warp ham go'zaldan chiroyli. Mana live qilish uchun ham judayam mos, lekin trapga olsa, xullas o'sha. Xo'sh do'stlar, так что норм yangi server uchun bu. Ketyapti. Xo'sh, hali mayn yo'q ekan. Mayli. Xo'sh do'stlar, maza qilib o'ynashingiz mumkin hozir. Xo'sh. Xo'sh, bu server Bro Kapitanniki. Hamma taniydi, Articraftning mashhur chiteri. Yo'q, nima ularga medium bergan? Nohaqlik-ku. Balkim medium pastdir. Xo'sh. Ha, siz hoziroq kirsangiz, bolalar, sizlarga kit beriladi. Kit emas. Xullas, litium ranki menga hozir berilgan. Narsasini ham oldim. Так что mana shularni tezroq kuchayishingiz uchun juda ham zo'r. Mana bu boshqa. Va siz donat qilishingiz ham mumkin. O'zi bormikin? Так что yozib Bro Kapitanga aytaman donatlarni. Xo'sh do'stlar. Xayr.